Bugün 19 Mart haberiniz var. Surxondaryo viloyatining Navro'z umumxalq bayrami sayillari soat 10:00 da boshlanishi rejalashtirilgan va ayni paytda soat millar 8 dan oshmoqda. Va biz ijodiy jamoamiz bilan Otchopar maydoniga soat 5 dan oshiboq yetib kelganmiz va 3 soatdan buyon jarayonlarni kuzatib bormoqdamiz. Ayni vaqtda tayyorgarlik anchayin qizg'in va bu yerga bayramni tomosha qilish uchun aholi ham yig'ila boshladi. İşonch telekanaldan aslo uzoqlashmang, sababi bugungi Navro'z umumxalq bayramining to'liq tafsilotlarini sizga xabar qilib boramiz. Siz biz orzu qilib kutadigan fasl navbahor yurtimizga boshlab keladigan Navro'z olam har yili yurtimizda keng nishonlanishi odat tusiga aylangan. O'z bag'riga 20 mingga yaqin tomoshabinlarni sig'dira oladigan Otchopar maydoni esa ayni vaqtda sekin-asta fuqarolar bilan gavjum bo'la boshladi. 2 kun, 3 kun davomida mana Surxon ahli Navro'z umumxalq bayramini kutib kelmoqda. Biz bunga bayramni yaxshi o'tkazish maqsadida bayramga kuchli tayyorgarlik bo'lib, 2 kundan beri tayyorgarlik ko'rib yotibmiz. Mana ertalab soat 5 dan beri shu yerdamiz. Mana yurtdoshlarimiz yuzidagi quvonch bayramni kutganini shuna yuzidan bilinib turibdi-da. Milliy qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan o'tovlarda esa ishlar anchayin qizg'in. Bir necha kundan buyon jadallik bilan tayyorgarlik olib borayotgan pavilyon egalari bugun ham tong sahardan ishlarni boshlab yuborishgan. Surxondaryo viloyat mintaqaviy temir yo'l uzunlik unitar korxonasi jamoasi ham mana shu bayramni munosib kutib olish, xalqimizga yaratilgan mana shu sharoitlardan foydalanib mana bayram tantanalari sayillarini chiroyli o'tkazish uchun bayram tadbirida jamoamiz ishtirok etib kelmoqda. Biz 5 kundan beri mana shu yerda bayramona tayyorlanib, jamoamiz bilan oshlar qilib, o'yinlar, buna sport tadbirlarini uyushtirib, mana shu tadbirda kutib olishga kamarbasta bo'lib viloyatdagi temiryo'lchilarimiz faol ishtirok etib kelmoqda. Bizda hozir sherda o'zida 40 kishimiz. Bugun ertalab soat 6 dan sherda tayyor bo'ldik. Yeah.